Senmisan? Assalomu alaykum Ergash dada. Alaykum assalom. Ha, Rashid kelmadimi hali ham? Yo'q, uyda og'ayni bilan gaplashib o'tiruvdi. Uyqum qochib chiqib keldim-da. Ha, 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 tushunarli, tushunarli. Chiqing, o'tiramiz. Rahmat. O'zing ham kirgin. Choy-poy ichamiz, gurunglashamiz. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Rahmat. Sog' bo'ling, xo'p, xo'p. Ahmoq bola ya. Yosh katta otasini yolg'iz kech bo'lganda qoldirib, qatlida yuribdi ekan. Onam charchadi. Keldingmi bolam? Bilasalar bo'lmasmikan? Ha, keldim. Bo'lgani ketarmidim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ada sizga necha marta aytish kerak? Meni kech bo'lganda kutib o'tiravermasdan kirib yotib uxlang deb, ada. Endi erta yotgan ekanman-da. Rapida choy ichay deb turgan joyim edi. Ha, yaxshi. Mayli, men kirib dam ola qolay, charchadim-a. Zaryadkaning golovkasi qayerda qoldi endi? Shu odamga ham tegmang, tegmang deyman. Tep tashaveradilar-da, boru. Hech marta gapirishgan. Ovqat yemaysanmi? Ko'chada ovqatlandim, ada. O'zingiz bu narsa yeb oldingizmi ish qilib? Yedim. Ada. Ovqatlandim dedingiz menga.